Assalomu alaykum, hurmatli qadrdon obunachilar. Navbatdagi mijozimizga Miti Pisok mahsulotlarini to'kib beryapmiz. Bugungi kunga 2026-yil 1-iyun holati, hafta kuniga dushanba. Kunlaring maroqli va barakotli o'tsin. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab qurilish xom ashyo mahsulotlarini istalgan turini vodiy bo'ylab tezkor va arzon narxlarda 24 ga 7 xizmatda tashkil etilgan. Bizlarda Howa, Yevro, Kamaz, Zil avtomashinalari bor. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, tanishlaringga, do'stlaringga zarur bo'lsa, jo'natib qo'yasizlar. Bizga obuna bo'lib, kuzatishda davom etinglar. Izohlarda fikrlaringni qoldirishlaringni so'rab qolamiz. Layk bosish esdan Telefon chiqmasin. qilishyapti. Telefon qilishyapti.